Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, andijonliklar. Mana, Andijon shahrida qurilayotgan uylar hozirgi kunda juda ham ko'p. Lekin shunga yarasha yaxshi-yaxshi ustalar bor. Bugun mana ana shu ustalardan biri bilan murojaat qilamiz. Noldan boshlab под ключ topshirilayotgan ishlar bor. Mana shu holati. Uyni bitgan holati, faqat nol holati. Endi под ключ holatiga o'tamiz. Ishlayotgan ustalar bor bu yerda mana. Bu yerga mana sovuqqa tayyorlangan. Подмоя qilingan. Hozirda quriyapti. Qurigandan keyin шпаклёвка lar bo'ladi. Keyin bo'y tortiladi tepalar, mana потолок bo'lyapti. 211. Hormanglar. Assalomu. Потолок imiz davom etyapti. Shogird bolalar ishda, usta tepada ishda. Gipsokarbon потолок. Под ключ, to'g'rimi? Под ключ. Aha. Nomeringizni aytib yuborasiz, usta. 88 008 0108. 008 0108. 0108.